قلم فصل این بهار دیدی پاسپورت پاسپورت نمی گیره رسم فرانجا گم ممکن مستی یاز پایگم منو برو یاز پایگم من فرانجا یاز پایگم ممکن مستی پاموژن اوتی کلیپ من کمی پاموژن اوتی کلیپ من کمی پاسپورت نمی گیره سی پاسپورت نمی گیره سی Gəyələrge fəqət prava kərək olmaz mı? Prava kərək olmaz mı gəyələr? Mənə şəxsi taksisi ötürəcək. Yazılır gən? Nəmə yazılır gən? Nəmə qalas pasport deyişirib? Pasport deyişirib nəmə qalas siz? Kim foydalanmaya kelibdi? Siz ko'zingiz bilan ko'rmadingizmi taqib kelayotganimni? Aka qanday sizga remen yozasiz? Men mana degan syomka qilib. Ey, mana degan syomka qilib o'zimni ham syomka qilganman. Kishiga borib aytib qo'ying, mana bu yerga syomka ketgan, o'zimni ham syomka qilganman, shu remen taqqanimni postga to'xtaganimni. E, hozir turib, mana bu yerda remen yechganimni syomka qilaman. Men tushmayman aka. Ha? Berish qilmayman, men tushmayman aka, mana shu yerga o'tiraman. Siz sizdan xafa emasman. Bormayman men. Aytib qo'ying, shunday deb bo'ldi, o'ziga qiyin bo'ladi, menga emas. Tushmayman aka, men nima qilaman tushib? Uzab kelolmaydigan bit varmi uzab kelishga remen yozaman deb qo'ya remen taqqanimni ko'rib turadi yana remen yozaman deydi sen bir minut aka men tusholmayman bir minut yo'q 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 syomkani o'chirmayman o'chirmayman shunday sabab nima syomka shunday sabab qilamanda aka hozir menga tuhmat qilyapti sen remen taqmading deyapti to'g'rimi aka hujjatimni berasiz u bermasa ilojingiz yo'q uni o'chirmayman aka yo'q o'chirmayman qanday sizga men hujjatimni hozir men o'zimda spesialni shunday shunday qilishlaringizni bildimu aka shunday syomkani qo'shdim o'zimni videoga oldim aka men mashinani eshigini ochmang syomkani o'chiring o'chirmayman o'chirmayman aka foydasi yo'q o'chirmayman bu o'zimni bu что men tasdiqlayman deb ertaga bir narsa bo'ladigan bo'lsa men o'zimni hujjatingizni berib ruxsatamiz bizlar nima uchun sizlar hozir yozmoqchi bo'ldilaringiz pravaga reminga shunaqa deb gap gapirdimi yo'g'e mana bu yerga shu ham zapis ketgan nima uchun men chaqirib endi nima men hozir mashina chopib borib tushib mana tex pasport orasiga bir 2000 so'm pul chiqib chopib borib yugurib berib kelishim kerakmidi bunlarga o'xshab kimsizdan pul olgan ha kimsizdan pul olgan bilamanku aka siz nimasiz deb bilasiz o'zingiz postingizga o'zingiz javob bering bo'ldi hop to'g'rimi ay nima uchun hozir yozmoqchi bo'ldilaringiz men taqib kelayotgan reminga remin prichina qilib sizni hech kim yozmoqchi bo'lgani mana bu yerga zapis ketyapti deb aytyapman aka nima uchun qo'yib beraman men sizga men sizga hech qachon qo'yib bermaymi necha yildan nima farqi bor sizga pravani qachon olganman bitta qarang qani ikki ming o'n oltiga kategoriya olingan yaxshi tushunmasangiz qarab o'tirmang
Nima o'zi kelmas, siz ham berib yubordingiz, o'zi olib ketdimi, o'zi olib kelib bermaydimi uni? O'zi kelsin-da. Nima o'zi so'raydi, dokumentlarni olib kelib bersin, bo'ldi, olib ketgan odam olib kelib bersin. Nima olib ketdi bo'lsa? Dokumentni bermoqchi emas, nima olib keldim? Aka, dokumentimni bermaslik haqqi yo'q uni. O'zingiz bormasangiz bermoqchi. Aka, men bormayman hayotda. Aytib qo'yaman, bundan keyin unaqa gap qilmasin. O'chirmayman aka, bu senga kontradi bu. O'chirmasam bu safar nomeringizni yozib qo'yamiz. Aka, Lubboy Breman nomerini hozir ham yozib qo'y. Aka, tamojna tintib kelyapti, telefonim, kompyuterim, yana telefonim bor. Nimani gapirmaydimi? Nima ish bu? Yana 3 minut vaqtingiz bor edi, olib kelib berish. 10 minutgacha kutardim. Ana shunaqa bo'ladi, hurmatli tomoshabinlar.